Ko'k kit, kitni bilasiz, eng katta maxluqot hisoblanadi. Uzunligi 33 metr. Og'irligi 150 dan 170 tonnagacha bo'ladi. Yuragini og'irligini o'zi 600 kilo ekan. Tilining og'irligi 2 tonna. Tomirlari shu qadar kattaki inson yursa bo'ladi. Ko'k kit shunchalik katta bo'lishiga qaramay, uzunligi 5 santimetr keladigan Kril nomli dengizni bir balig'ini yer ekan. Eng qizig'i bir kunda 40 millionta o'shanaqa baliqni yer ekan. Bu 3,5 tonna degani ekan. Sizga savol. Nechta kit bor ekan? Shuni ham sanab chiqishibdi bu olimlar. Hozir tepadan kosmosdan ko'rib ham biladi-da sonini. 5000 dan 12 mingtagacha ko'k kit bor ekan. Men hali baliq turlarini aytganim yo'q, bitta kit misolasida aytyapman. Eng qizig'i bular 50 yil yashar ekan. Kuniga 3,5 tonna baliq yeydi, soni 12 mingta, 50 mingga ko'paytiring. Kim rizq beryapti bunga? Uyimizga ikkita mehmon kelib qolsa, qachon ketar ekan deymiz. Chunki ovqat qilish kerak, mehmon qilish kerak-da uni. Alloh taolo Razzoq, Alloh taolo shunday qodir zot. Demak, bilingki, Alloh taolo suvda ana shundoq o'zining qudrat ilohiyalarini yaratib qo'ygan.